Rivoyatni boshladim, nos chekishni tashladim. Bahorda ochilar o't, qo'shiqni o'tkazgan tut. 8-mart edi onajonlar bayrami. Bu bayramda men ahmoq onamni o'ylamanman, chechamni o'ylamanman, ochamni o'ylamanman, enamni o'ylamanman, apchamni o'ylamanman. Munday o'ylab qarasam, hech kimni o'ylamanman. Kompot bo'lib man ahmoq bir qizni o'ylab faqat. Qizni labi bo'tekis, figurasi notekis. Nima deydi bu ahmoq? Yeymizmi deydi kekis. Manga kekis kerakmas, manga kekis kerakmas, manga kekis kerakmas. Buni tushundik. Keyin nima bo'ldi? 8-mart edi, kech soat 10lar edi. Bolalar bilan toqqa chiqib dam olib.